Xudo mehribon, yana xatoimizga yarasha jazo bermaydi Alloh, ya'ni mehribon zot. Mana bomdod o'qimaganlar nonushta qildilarmi? To'g'rimi? Bomdod o'qimagan odam mantiq olsa nonushta qilmaslik kerak, rizq berilmaslik kerak. Shepda aytganini qilmagan odamga oylik berilmaydi. Bizim Mavloyimiz, xo'jayinimiz kim? Allohmi? Nechta Allohning aytganini qilmayapmiz? Nechta Allohning qilma degan ishni qilib yuribmiz? Qani kislorodimizni qisib qo'ydimi Alloh? Ba'zi birovlar kislorodni qisib qo'yaman deb. Hech kimga bas, siz kislorodingizni qisib qo'yish. Xotirjam bo'ling. Yo'q qilib yuboraman, urug'ingni quritib yuboraman deganda umuman cho'chimang. Aka bir quriting ko'raylik deng. Maza qilaylik shuni ko'rib deng. Bandasiga bas, agar Alloh xohlamasa, yina uchun ziyon yetkazolmaydi. Allohga suyanishni bilish kerak. Bu gapiraveradi, quritib yuboraman, yo'q qilib yuboraman. Agar bizni xohishimiz, aytgan gapimiz bo'laverganda bilasizmi, hozir Firavun tirik bo'lish